Assalomu alaykum. Bugungi ko'rsatuvimiz ham navbatdan tashqari bo'ldi, ham odatdan tashqari. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi Samarqandda 3 ta tarixiy masjid buzib tashlanganligi haqida va buning oqibatida davlatga 46,8 milliard so'm, ya'ni 50 milliard so'm zarar yetkazilganligi haqida xabar tarqatdi. Bu xabarni ulashmagan deyarli birorta ommaviy axborot vositalari qolmadi. Xabarda keltirilgan masjidlar va bir yodgorlik buzilganiga va qayta qurilganiga ko'p yillar bo'ldi. Hatto yodgorlik deb nomi keltirilgan joy mustaqillikdan ancha oldin Sovet zamonida buzib tashlangan. Savollar ko'p. Bu masjidlar haqiqatan ham tarixiy masjidlarni buzib salkam 50 milliard zarar kimga yetkazdi? Endi buncha pulni kim to'laydi va kimga to'laydi? Eng qizig'i 50 milliard so'm to'langach buzilgan masjidlar buzilmagan deb topiladi yo boshqatdan asl holiga keltiriladi. Urgut tumanidagi Hoji O'rinboy masjidi. Hoji O'rinboy masjidi xalqni o'zi qurgan va Amir Olimxon zamonida qurilgan, ya'ni 1918-yilda Hashar yo'li bilan qurilgan. Eskirgan bino 1996-yilda qaytadan tiklangan ekan. 2016-yilda tasavvur qiling, 2016-yilda, ya'ni bundan 9 yil muqaddam yana xalqning mablag'iga, xalqning o'zi Hashar yo'li bilan qayta qurgan ekan. Masjidning imomi hayron. Bu masjidni kim bu ro'yxatga kiritgan, ya'ni madaniy meros obyektlari ro'yxatiga qachon ro'yxatga kiritgan, kimdan so'rab kiritgan bilmaymiz deydi. Bizga ham biror kishi masjidga tegmanglar, ta'mirlamanglar yoki buzib boshqatdan qurmanglar, bu madaniy meros obyektlari ro'yxatida turadi deb bizni hech kim ogohlantirmagan deydi. Biz masjidni kengaytirish maqsadida eskisini buzib, yangisini qurib bo'lganimizda, ya'ni 2016-yilda o'sha idora, ya'ni agentlik bizni sudga berdi deydi. Sud ishni o'rganib chiqib, bu yerda hech qanaqa jinoyat alomati yo'q deb bu ishni to'xtatgan edi deydi. Ishni ko'rmagan edi deydi. Oradan 9 yil o'tib agentlik va prokuratura bu ishni yana qo'zg'atganiga bizda aqlimiz yetmayapti deydi. Yana ular endi bu pulni biz yig'ib bersak kimga berishimiz kerak deydi. 18-yilda qurilgan masjidni buzganimiz uchun agar pul yig'ib beradigan bo'lsak, bu pulga ko'proq agentlik va prokuratura emas, Amir Olimxonning avlodlari haqdor emasmi? Aytaylik, bu pulni yig'ib bersak keyin nima bo'ladi? 18-yildagi o'sha eski masjidni tiklab berishadimi? Yoki bu pulga masjidimizni yoniga yana bir ikkita bino qurib beradimi deydi. Men ularni bu savollarga javob bera olmadim, chunki qarzlarni undirgani haqida xabar tarqatadigan prokuratura hech qachon bu undirilgan qarzlar qayerga, nima maqsadda ishlatilgani haqida xabar tarqatmaydi. Xo'p, ikkinchi masjid, yana Urgut tumanidagi Ahmad Yassaviy nomidagi masjid. Bu masjid 1900-yilda, ya'ni Amir Olimxondan ham oldin, ya'ni Amir Olimxonning otasi Said Abdul Ahad Xon zamonida qurilgan. Bor yo'g'i 7 metrga 7,5 metr. Tasavvur qiling, bir 20 kishi sig'adigan masjid bo'lgan. 2019-yilda bu masjidni yangilashga qaror qildik deydi masjidning imomi. Yog'ochlari sinib tomi yiqilib tushgan edi deydi. Bunday bo'lsa buni buzaylik desak, yo'q, bunga buzishga ruxsat yo'q. Bo'lmasa ta'mirlab bering desak, ta'mirlab berishga pul yo'q. Ko'rdingizmi? Bu agentlikni, ya'ni madaniy meros obyektlari agentligini ta'mirlab berishga puli yo'q. Xalq o'zi qurib olaylik yo ta'mirlaylik desak, beradigan ruxsati yo'q. Xalq Gasin degan tashkilot bor.
o'sha tashkilotga murojaat qiladi, ularni mutaxassislarini olib keladi va ular haqiqatdan ham bu binodan foydalanish mumkin emas, foydalanishga yaroqsiz degan bir xulosani oladi. Bu xulosa ham namoyish qilinadi, sizlarga imzo qo'yilib, muhr urilgan. Shunday bo'lsa ham borib Toshkentga borib Madaniyat vazirligidagi mutasaddilarga odamlar uchrashadi. Ya'ni tashabbuskorlar guruhi bu masjidni qaytadan yangi qilib quramiz degan yigitlar Farhod ismli yigitga uchrashdik deydi. Bo'ldi, bu masjidning o'rniga masjid qurayotgan ekansizlar-ku. Magazin yo bir boshqa narsa qurmayotgan ekansizlar. Men hujjatni to'g'rilab beraman deb 1 yil, 1,5 yil bizni sarson qildi deydi. Bu orada masjidni qibla tomonni devori ham qulab tushdi deydi. Endi bu masjidga kirishni imkoni qolmadi deydi. Masjidning imomi. 1 yil tashqarida namoz o'qidik deydi. Hatto juma namozlarini ham masjidning hovlisida o'qidik deydi. Xalqni o'zi qachongacha qor yomg'irining ostida hovlida namoz o'qiymiz deb bor deb buzib tashlashdi va tekislab o'sha yerdagi toparman, tutarman yigitlarini ko'magi bilan, yig'ib bergan puli bilan, hashar yo'li bilan masjidni qurdik deydi. Men u masjidni bilaman, juda ham chiroyli qurilgan, keng, charog'on, xalq maza qilib o'sha yerda namoz o'qiyapti bugun. Endi xalq maza qilib namoz o'qib turgan joyga borib bu da'volarni aytishni o'zi g'alati. Masjid imomini bitta gapi meni e'tiborimni tortdi. O'roqda yo'q, Mashoqda yo'q, Xirmonda hozir bo'lgan bu madaniy meros obyektlari agentligini biz sudga beramiz dedi imom. Na o'zi ruxsat bermasa, na bir pul bermasa, na bir yordam bermasa, ular faqat sudga tortish bilan, jarima undirish bilan mashg'ul bo'ladimi? Biz ularni sudga beramiz dedi imom. Va imomning yana bitta gapi muhim. Diniy idoraga ham e'tirozim bor dedi. Biz diniy idoraga, ya'ni musulmonlar diniy idorasiga xizmat qilamiz. Nima uchun bizlarni mana shu turli agentliklar, inspeksiyalar kelib sudga tortganda diniy idora nega bizni yonimizni olmaydi? Nimaga bizni himoya qilmaydi? Axir biz ularning talablarini bajaryapmiz-ku. Ular aytgan xizmatni biz qilyapmiz-ku. Ular ham bizni himoya qilishlari kerak deydi o'sha masjidning imomi. Keyingisi Samarqand tumanidagi Kulba yodgorligi. Endi bunisi g'irt komediya. Azizlar, Samarqand tumanida Kulba degan hech qanaqa yodgorlik yo'q. O'sha yerda yashaydigan 100 yoshli bir otaxon bilan gaplashdim. Otaxon shunaqa ekan, Kulba degan bir yodgorlikni, madaniy yodgorlikni, tarixiy yodgorlikni buzib tashlabsizlar. Endi yaxshigina jarima to'lar ekansizlar desam, keyin tarixini aytib berdilar. Bolam, shaharliklarni bu yerda bog'i bo'lardi. Shaharliklar yozda kelib shu bog'da ishlab, hali uzumlarini mayiz qilib, quritib, keyin yana qaytib ketishardi. O'sha bog'da ishlagan payti soyalash uchun, bir pas dam olish uchun chayla sifatida vaqtinchalik bir boshpana, ya'ni kulba qurib olgan edi. Azizlar, e'tibor bering. Chayla o'rnidagi kulba. Men ataylab qiziqib o'zbek tilining izohli lug'atiga qaradim. Izohli lug'atda shunday deyiladi. Kulba kichik, ko'rimsiz, bechora hol uy, vaqtinchalik boshpana. Bu kulba nimaga asosan, qaysi lug'atga asosan madaniy meros obyekti, yodgorlik deb topilgan prokuratura va madaniy meros agentligi tomonidan men aqlim yetmaydi. Xullas, otaxon hikoyasini davom ettirib shunday dedilarki, bolam, o'sha kulba qiyshayib, yaroqsiz holga kelib qolgan edi. U payti Sovet davri edi. Mustaqillik degan gap odamlarni tushiga ham kirmagan 80-yillar edi dedi. Kolxozning raisi bizlarni chaqirib, mana o qiyshayib qolgan kulbani buzib tashlanglar dedi. Deb bizga topshiriq berdi. Biz uni buzib tashladik, tekisladik. Taxta paxtalarini nima qilaylik deganimizda kolxozning raisi texnika turadigan bir ayvon qilib qo'yinglar deyishdi. Biz ayvon qilib qo'ydik. Rosa qurilgan taxtalar ekan.
salga yonib ketadigan bo'lib qolgan ekan. Nimadan yong'in chiqdi bilmaymiz. Bir kecha yonib ketibdi. Xullas kulbadan kul ham qolmadi dedi. Eshityapsizmi? Kulbadan bir kechada yonib kuli ham qolmagan. Ana shu kulbani nimagadir madaniy meros agentligi tarixiy yodgorlik deb o'zini ro'yxatiga kiritgan ekan. Tushunmayman, buni qachon ro'yxatga olgan, qanday qilib ro'yxatga olgan? 80-yillarda buzilib ketgan bir kulbani qachon bu ro'yxatga kiritgan? Nimaga endi 2025-yilga kelib bu muqaddas yodgorlik buzilib ketgani haqida da'vo qilishyapti. Xo'sh, oxirgisi Kattaqo'rg'on tumanidagi Qo'shoq ota masjidi ekan. Va Kattaqo'rg'onlik qo'shtirnoq ichidagi zararkunandalar davlatga eng katta zarar yetkazgan 19,6 milliard so'm, ya'ni salkam 20 milliard so'mlik zarar yetkazishibdi xabarga ko'ra. Qo'shoq ota masjidi ham Buxoro amiri Said Abdulahadxon zamonida, ya'ni 1900-yilda qurilgan ekan azizlar. 125 yil oldin qurilgan ekan. Va bugungacha 3 marta u qaytadan qurilgan ekan. Eng oxirgi marta qayta qurilgani ham 2019-yilda ekan. Qiziq. Endi Kattaqo'rg'onliklar yoki o'sha masjidning imomi 20 milliard so'mni kimga to'laydi? Agentlikkami, prokuraturagami yoki Amir Olimxonning avlodlarigami? Meni o'sha savol yana qiynaydi. Keyinchi prokuratura tabiiyki butun xalqni mahkamaga tortmaydi. Ushlash mumkin bo'lgan yagona inson o'sha masjidning imom xatibi. Endi salkam 50 milliard so'm pul undirilgandan keyin nima bo'ladi degan savol qiziq. Masjidlar o'sha bundan 100 yilga oldingi qiyofaga keltiriladimi? Bu 50 milliard pulni taqdiri nima bo'ladi? Yoki ularning o'rniga qurilgan yangi masjidlar buzilmaydimi? Agar buzilmasa, bugun ishlab turgan, bugun xalq ibodat qilib turgan masjidlar buzilmasa, mantiq qayerda? Bu masjidlarni mahkamaga tortishdan mantiq qayerda? Bunaqa jarimalarga tortishni ma'nosi nima bo'ladi? Agar bu masjidlar buzib tashlanmasa. Buzib tashlansa o'rniga kim masjid qurib beradi? Yana xalqmi? Aytaylik 5 yildan keyin yana prokuratura bu imomlarni sudga bermaydi deb kim kafillik beradi? Masjidlar turar ekan, imomlar ishlab turar ekan, har 5 yil, 10 yilda shu da'vo bilan yana ularni sudga tortish tabiiy. Holatlar yuzasidan jinoyat ishi ochildi deyiladi. Respublika bosh prokuraturasi matbuot kotibi tarqatgan xabarda. Qiziq. Jinoyat ishlari kimga nisbatan ochildi? 1900-yilda masjidlarning qurilishiga ruxsat bergan Amir Olimxongami, otasigami? Bu masjidni qurgan xalqqami? Bugun u masjidlarda namoz o'qib turgan odamlargami? Masjidni imomigami? Bir mashhur filmda aytilganidek, savol berish oson, javob berish qiyin.